Videoni oxirigacha ko'ringlar. Uyda o'tirasiz, kelinsiz, ishlashga ilojingiz, sharoitingiz yo'q yoki yosh bolalaringiz bor. Aynan sizlarga savob bo'lsin deb man sizlarga yordam qilmoqchiman. Hech qanaqa manga bundan naf yo'q. Просто так man sizlarga o'rgatmoqchiman. Man u darajada muhtoj bo'lmaganim uchun, zarur bo'lmagani uchun o'z biznesimni teppa-tekinga sizlarga o'rgatmoqchiman. Man bu narsani xuddi shunaqa dekret paytimda boshlaganman. Zerikib o'tirganda faqat bola, uy, ish bo'lib qolmasin, ozgina o'zimni rivojlantiray deb bu narsani boshlaganman va qilganman. Bu narsa menga o'zimga ishonch berdi. To'g'ri, man moddiy taraflama bu narsaga muhtoj emasdim, lekin o'zingizni pulingiz bo'lsa, ayol kishini bar o'ziga bo'lgan ishonchi bo'ladi. Ozgina yig'ib qo'yasiz. Har qanaqa vaziyatda farzandlaringizga yoki yaqinlaringizga sovg'a ola olasiz. Bu narsani man sizga teppa-tekinga o'rgataman. Ayollar uchun ham bu foydali yoki rostdan ham moddiy taraflama pul kerak bo'lgan ayollar uchun ham yordam beraman. Lekin puli bo'lib turib, sharoiti bo'lib turib, просто так bekorchilikdan yozmanglar. Bilmayman, o'xshamayapti-yu, nega bo'lmaydi? Erim yo'q deydi, qaynagachim yo'q deydi. U narsa shunaqa deydigan bahonachi qizlar bor, kelinlar bor. O'xshamaydi unaqalarda. Chunki ularda shunaqa narsaga talant yo'q. Talanti bor, o'ziga ishongan, harakat qilishni yaxshi ko'rgan, bitta joyda qotib qolmaydigan qizlar bo'lsa, shunaqa do'stlarga bu videoni yuborib qo'yinglar va mana shu videoyim tagida "Men xohlayman" deb yozinglar va direktimdan yozinglar. Man har bittanglarga imkon boricha javob yozishga va yordam berishga harakat.